Picasso o'z safarlaridan birida oddiy bir bark va tish kovlagichni olib, o'z muxlisini qo'l qoldirish jarayonini guvohi bo'lishadi. Bir minut o'tmasdan turib, yondagi mehmonni aksini tish kovlagich bilan chizib berganda qoyilman, buni men esdalik sifatida olaman desa, buni narxi $100 turadi hozirgi qiymatda. Desa, bir minut ketmagan narsaga shuncha qimmat oldingizmi desa, bir minutda sizni qoyil qoldirish uchun 20 yil umrimni sarflaganman do'stim deydi. O'ylaymanki, insonlarning hayotiy tajribasi har birimiz uchun juda muhim muvaffaqiyat omilidir. Assalomu alaykum. M Factor ko'rsatuvining galdagi soni efirda. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ko'pincha har xil tadbirlarda bo'lganimizda yoshlar bilan, umuman ko'rsatuvimizni muxlislari bilan ko'rishganimizda faqat ko'zga ko'ringan tadbirkorlarni taklif qo'yaslami yoki mana bitta ikkita yoshlarni aytdinglar, mayli mana bitta yaqinda ko'rsatuvinglarni ko'rdim, Rossiyada mardikorlik qilib keyin qaytib kelgan, albatta o'tdi qiyin, bu yerda keladi deydigan narsani aytishdi. Qani birortasi Angliyadan yo Amerikadan kelgani bormi mardi? O'sha yerga ketganda hammasi qop ketaman deydigan bir narsani aytganda yaqinda mana o'tgan hafta bir ukamiz bilan ko'rishib qoldik. Aka, men Amerikada 5 yil o'qidim. Amerikada eng zo'r kompaniya Big Four deydigan Price Waterhouse Cooper degan kompaniyada ishlardim, lekin tegidagi niyatim bor bo'lib O'zbekistonga kelib, o'zimni biznesimni boshlasam degan bir ukamiz bilan ko'rishib qoldik. Ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni 25 yoshli ukamiz, O'zbekistondagi tadbirkor Farruh Abdullayev. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Avvalambor Hasan aka, Husan aka, taklif qilganingiz uchun rahmat. Farruh, siz bilan o'tgan hafta ko'rishib tanishganimizda juda bir chiroyli samimiy suhbat ketib qoldi. Tarixingizni ko'rganda men sizni bizi tomoshabinlar uchun bir yana qo'shimcha yangi bir qahramon sifatida ko'rdim. Endi bugun imkon darajasida birgalikda sizni tarixingizni aytamiz. Ajab emas, ko'rsatuvimiz davomida qaysidir yoshlar o'ziga bir yangi fikr, yangi g'oya olar. Sizdan ko'p mavzularni eshitdik. Nega Amerikada ish davom ettirmadingiz? Nega o'sha yerda zo'r pul topsangiz bo'lardi? Nega keldingiz degan savolni berdim. Qolaversa, o'sha yerda o'qib zo'r bilimni olib, O'zbekistonda pizzeriya biznesini ochdim. Franchising yo'li bilan rivojlantirishni yo'lga qo'ymoqchiman deydigan so'zlaringizni men o'zimga yozib olgandim. Bugun o'ylaymanki, shu mavzuni bitta-bitta birgalashib do'stlashishga harakat qilamiz. Keling, qisqacha o'zingiz haqida gapirib bersangiz. Men Toshkentda tug'ilib, Tatu litseyda o'qib, Amerikada o'qishni yoshligimdan orzu qilganman. Yoshligimdan o'sha narsaga harakat bo'lgan o'zimda. O'sha 7-sinfimdan boshlab ingliz tilini o'rganishni boshladim. Keyin litseyni tugatganimdan keyin IELTS testini topshirib, Amerikaga o'qishga ketdim. Juda yaxshi. Nechinchi yil ketdingiz Amerikaga? 2011 yil boshidan. Necha yil yashadingiz? 5 yil. 5 yil yashadim. Xo'p, Farruh, mana Amerikadan nimaga qaytibdi degan savol ko'p yoshlarimizni o'rinli tug'iladi. Shu haqida aytib bering. Men o'zi Amerikaga boshida ketishimdan oldin bu plan menda bo'lgan. Amerikaga ketishdan maqsad menda Amerikada o'qib, o'sha yerda ishlab qolib ketish bo'lmagan. Boshida meni maqsadim o'sha Amerikada o'qib, o'sha o'rgangan bilimlarimni O'zbekistonga olib kirib, o'sha bo'yicha men o'zimni biznesimni qilish menda maqsad bo'lgan. O'qishimni bitirganimdan keyin o'zi boshida sразу qaytib kelish menda plan bo'lgan. Lekin o'qishimni bitirishimdan bir 3 oycha oldin PwC degan Amerikada o'sha dunyoda eng katta professional usluga kompaniyasi bor. Auditorskiy kompaniya, ha. O'shalardan ishga taklif qilishdi va men bu imkoniyatdan foydalanishim kerak deb o'yladim o'sha paytda. Endi juda ham xursandman o'sha paytda shu qaror kelganimdan. PwC da 1 yil ishladim, nalogiy audit sohasida. U yerda ham juda ham ko'p narsalarni o'rgandim. O'sha aytaylik menejer bilan qanaqa muomala qilish kerak, ular bilan klienti bilan qanaqa muomala qilish kerak. O'ziga yarasha yaxshi maktab bo'ldi. O'ziga yarasha juda ham katta maktab bo'ldi. Lekin 1 yil ishladingiz. 1 yil ishladim. Hozir mana aytayotganingizda boraman, keyin qaytib kelaman deyayotganingizda men xayolan o'tdiki, balkim zo'r imkoniyat chiqib ketsa qolib ketaman degan fikr bo'lmadimi deydigan narsani aytdim, xayolimdan o'tkazdim. Siz mana shu kompaniyani esladingiz. Lekin 1 yildan keyin qaytib keldingiz. Nega? Chunki men o'sha boshida aytganimdek, o'zimni biznesimni qilish menga ko'proq qiziq edi. PwC da olgan bilimim, u yerda olgan o'pdim. Keyinchalik men o'zim biznesimda qiziq bo'lish uchun. Mana shu yerda endi o'rinli savol tug'ildi. Odatda har bir mehmonni ochishga harakat qilamiz. O'zimni biznesim deganda nimaga O'zbekistonda biznes qilishni
ko'proq munosibroq ko'rdingiz? Amerikada biznes qilish imkoningiz ham bo'lgan menimcha. Amerikada biznes qilish imkoni bo'lganam, lekin O'zbekistonga solishtirganda Amerikada biznes qilish qiyinroq, chunki Amerikadagi bizneslar juda ham ko'pchiligi katta korporatsiya bo'lib ketgan. Kichkina raqobat juda katta. Keyin Amerikada kichkina firma qilib turib boshlash juda ham qiyin. Katta kompaniyalar baribir juda ham gigant bo'lib ketgan. Shunga Amerikada O'zbekistonga nisbatan biznes qilish, yangitdan boshlash qiyin. O'zbekistonda o'sha paytda opportunity deydi, imkoniyat O'zbekistonda katta deb ko'rganman. Shuning uchun O'zbekistonga qaytib kelganman. O'zbekistonga qaysi biznes bilan kirdingiz? Necha yildan beri biznes bilan shug'ullanasiz? O'zbekistonga kelishdan oldin Amerikada yurgan vaqtlarimda men o'ylardim, Amerikada qaysi rivojlangan bizneslarni O'zbekistonga olib kirsa bo'ladi. Chunki endi hamma davlatlar ham o'sha Yevropa va Amerika davlatlariga qarab o'sib boryapti. Va shu Amerikada rivojlangan bizneslardan qidirishni boshladim. Qaysi birlari O'zbekistonga kelmagan? Shu bizneslarning orasida 5-6 tasini o'rganib chiqdim. Hammasini o'sha biznes modellari qanaqaligini ko'rib chiqdim. Nimalar o'rgandingiz mana 5-6? Masalan, o'sha paytda student bo'lgan paytimda ko'p bizneslarga qiziqqanmiz va o'rganganman. O'shalardan bittasi Amerikada juda ham o'sha rivojlanib boryotgan taksi kompaniyasi, ya'ni taksi emas, ko'proq ularda ilova, mobil ilova, o'sha taksi haydovchilariga mobil ilova, o'sha hozirgi O'zbekistonda ham bu narsa уже rivojlanib bo'ldi. O'sha narsani planlashtirardi boshida, keyin qo'rquv bo'lgan, o'shanda bu приложение O'zbekistonda nimaga kerak? Ya'ni o'sha aytaylik, taksistlar nimaga bu приложение uchun pul to'laydi? Chunki bizda O'zbekistonda kultura boshqacha-ku. Masalan, ko'chaga chiqqanda mundoq qo'lini ko'targanda taksi to'xtaydi. Amerikada unaqa emas, o'shaning uchun balki rivojlangan degan fikrlar bo'lgan. Shu fikrlar bilan nima desa bo'ladi? Shu payt bu unaqa boshlanmagan proyekt. Shu bilan keyin yaqinda ko'rdim, mana O'zbekistonda o'sha bunga o'xshagan programmalar rivojlanib bo'ldi. Boshqa ko'rgan bizneslarimizdan, o'rganib chiqqan bizneslarimizdan ko'pchiligiga investitsiya boshida ko'p ketadigan investitsiya. Chunki men boshida nimani plan qilganman? Plan qilganmanki, masshtabli biznes qilishni. Bitta biznes bo'lib, kichkinagina oilaviy biznes bo'lib yoki kichkina undan faqat qora qozon qaynaydigan. Ha, unaqa biznes emas. Masalan, iloji boricha harakat qilsa o'sadigan biznes qilishni o'ylaganman va ko'pchiligi o'sha paytda planlashtirgan ko'pchilik bizneslarga boshidagi ketadigan investitsiyasi juda ham yuqori bo'lgan. Endi u paytda unaqa imkoniyat bo'lmagan. Shularning orasida pizzeriya kelgan, o'rganib chiqqanman. Pizzeriyani qiziqqan joyimki, pizzeriyada boshida unaqa katta investitsiya kerak bo'lmaydi. Boshida o'sha to'g'ri yo'nalishga qo'yilsa bo'ladi. Kichkinaroq mablag' bilan boshlasa bo'ladi. O'sha biznesni boshida to'g'ri yo'lga qo'yib, o'shani rivojlantirsa, keyinchalik juda ham katta kompaniya qilsa bo'ladigan bizneslardan bittasi deb shuni lozim deb topganmiz. Masshtabga olib chiqishga ko'zimiz yetgan. O'shanga masshtabga olib chiqishga imkon ko'zimiz yetgani uchun shu pizza sohasini tanlagan. Asosiy qo'rquvlar nima bo'ldi mana shu pizza sohasiga kirishdagi xavotirlaringiz? Boshida qo'rqqan narsamizki, o'sha protseslarini, texnologiyasini to'g'ri qila olamizmi deb o'yladik. Va bu qo'rquvlarimiz haqiqatan ham to'g'ri bo'lib chiqdi. O'sha Amerikada o'qib yurgan paytlarimda pizzeriya qanaqa ishlash kerakligini o'rganishni boshladim. Ya'ni biznes modeli qanaqa, qanaqa ishlaydi, texnologik proses. Bu pizzeriya bo'lsa ishga kirdingizmi yo'qmi? Yo'q, men o'zim o'tda ishga kirmadim, chunki o'tda ishga kirish nelegalni. Nega talabalar kirish mumkin-ku? Yo'q, talabalar faqat universitetda ishlashi mumkin. Universitetda ishlash mumkin va yoki o'qishni bitirganidan keyin diplomi bilan o'sha firmalarga ofitsialni ishga kirishi mumkin. Pizzeriyaga ishga kirmadim, lekin o'sha tashqari tarafdan ko'rdim. Xaridor nuqtai nazardan. Volontyor yoki stajyor sifatida kiraman desa ham noqonuniy hisoblanadi. Yo'q, bu ham noqonuniy. Turist bo'lib borib ishlayotganlarni gapirmasak ham bo'lar ekan. Yo'q, yo'q, turist bo'lib borayotganlar, ular spetsialni viza bo'ladi, shunaqa ishlashga ruxsat beradigan.
ularga mumkin. Turist vizada mumkinmi? Turist vizada emas, hozirgi mana MDIS yoki Westminster shu instadan ketayotganlar work and travel vizasi bo'yicha ketadi. O'sha bo'yicha ishlash mumkin, lekin turist bo'lib ham ishlash mumkin emas. Farog, pizzeriya biznesi katta imkoniyatlarga ega bo'lgan biznes sifatida ko'rdingiz. Lekin shu bilan bir qatorda eng raqobat katta bo'lgan soha. Raqobat bardoshlar bu tahdidmi biznes rivoji uchun yo imkoniyat deb ko'rdingizmi? Biza o'sha boshida biznesni boshlayotgan paytimizda raqobat kuchli bo'lmagan O'zbekiston bozorida. 2 yil bo'lishi kelatiga boshlaganingizmi? 2 yildan oshdi. 2 yildan ozgina oshdi. Raqobat boshida unaqa kuchli bo'lmagan. Hozirgi paytda ham masalan o'sha chet el standartlariga solishtiradigan bo'lsa, unaqa raqobat hali veri yo'q. Endi O'zbekiston bozori uchun raqobat yetarli, lekin o'sha chet el brendlari hali kirmagani bu bizani hozirgi imkoniyatimiz. Biz o'shanga harakat qilamiz. O'sha chet el brendlari O'zbekistonga kirgunicha biz o'sha uruvinga chiqib, o'sha uruvinda ular bilan bemalol konkurirovat qilishga. Masalanaga shu yerda men ham sizga ham tomoshabinlarimizga bir narsani aytaman. Ko'rsatuvimiz boshlanishidan oldin Farog menga aytdilar, keyin ba'zi bir so'zlarim yo inglizcha, yo ruscha aralashsa rozi bo'lasizlar, biz o'shaning uchun buni aytib qo'ymoqchimiz, sababi ba'zi bir tomoshabinlarim shu narsalarga ham urg'u berishadi. Savolni o'tiraman. Farog, savol tug'iladiki, mana 2 yildan oshdi. Startup loyihangizni boshlaganingizga. 2 yilda ichida qaysi yutuqlarga erishdinglar va qanaqa xatolardan bosib o'tdinglar? Erishgan yutuqlarimiz ham bo'ldi, xatolarimiz ham bo'ldi. Keling, birinchi xatolardan boshlasak. Qilgan xatolarimizki, o'sha Amerikada yurgan paytimda men shu biznesni tashqi tarafdan, klient nuqtai nazaridan o'rganganman va internet endi hozir juda ham rivojlanib ketgan, ko'p informatsiya internetda bor va o'sha internetdan ko'rib hamma narsani o'sha o'rganaman deb harakat qilganman va o'sha Amerikadan kelishimdan oldin shu narsani juda ham ko'p izlanish qilib o'rganganman. Biznesni ochishimizdan oldin uje o'ylardimki, bo'ldi, pizzeriya haqida hamma narsani bilaman. Uje bo'ldi, YouTube orqali uje ko'rdim, bo'ldi, значит, mashina o'zi yetarli. Shunga boshida endi o'ylaganmizki, bo'ldi, hamma narsani to'g'ri o'rgandik, bo'ldi, biz hozir ishni boshlasak yurib ketadi. O'chirib bo'ladi deb o'ylaganmiz, lekin bizani xatoimiz o'sha boshida qilgan eng katta xatoim shunda bo'lgan ekan. Mana endi hozir uje bilib nima qilgan bo'lardingiz, bugungi bilimingiz bo'lsa, bugungi tajribangiz bo'lsa, qaysi yo'ldan boshlagan? O'sha paytda mana 1 yil o'tganidan keyin biz shu xatolarni tushunib yetdik. 2018-yilning boshidan bu narsalarni uje o'zgartirishni maqsad qilib qo'ydik o'zimizga. Qanaq qilib bu narsada bizga opt yetmagan o'sha paytda boshlayotganimizda, keyin nima qildik? Biz O'zbekistondan emas, o'sha chet eldan, chet el tajribasidan olib konsultant oldik. Amerikada o'sha 3 ta katta set pizzeriyalar bor. O'sha 3 ta katta set pizzeriyalarga konsultant bo'lgan odam Tom Lehman bilan gaplashib, shular bilan ish boshladik. 1 yildan oshdi bunga ham. Sizlarga konsulting xizmatlar beradi. Ular bizga konsulting xizmat. Keladimi yo onlaynmi? Onlayn, ko'pincha onlayn bizda bo'ladi. Ular bilan ishni boshlaganimizdan keyin juda ham ko'p narsa o'zgardi. Bizda mana texnologistik bizda muammolar boshida endi juda ham ko'p bo'lgan, chunki boshida tushunmasdan turib, opt bo'lmasdan turib ishni boshlaganmiz. Lekin o'sha konsultantimiz bilan gaplashganimizdan keyin shu qarorga keldikki, ko'p narsani o'zgartirishimiz kerak. Ko'p narsani o'zgartirishimiz kerak. Shulardan bittasi texnologik protsess. Ish jarayoni qanaqa? Ish jarayonini o'zgartirildi. Keyin joylarimizdagi planni boshidan qilindi. Boshida qo'yilgan planimizni, ya'ni joylashuv planirovkasi noto'g'ri bo'lgan. Chet el standartlariga javob bermaydigan bo'lgan. Biz konsultantsiz o'zimizni qilganimizda xatolarimizni ko'rmagan edi va o'sha narsalarni bizga konsultant ko'rsatib berdi. Xatolarimiz mana konsultant dedingiz, ungacha o'sha qatta o'sishda muammo sezdingizmi, daromad bo'lmadimi yo biznesdan ko'nglingiz to'lmadimi, qachon sezdingiz sizga konsultantga ehtiyoj borligini? Bu bizani ikkinchi tochkamizdan ochganimizdan keyin boshlandi. Ikkinchi tochkamizdan ochganimizdan keyin bizda biznes razvitiyasidan ko'ra ko'proq biznes problemalarini hal qilishga ko'proq vaqtimiz ketishni boshladi.
bizda biznes rivojlanish emas, problemalarni hal qilib, ko'proq kunimiz o'tdi. Ko'proq kunimiz. Ikkinchi tochkamiz bor, siz tochkangiz 2 tami yo ko'proqmi? Yo'q, hozirgi paytda 8 ta tochkamiz bor. 8 tiga yetdi. Ha, uje ikkinchi tochkamizni ochganimizda bu problemalar boshlandi va o'sha paytda biz tushunib yetdikki, nimadir xato ketyapti. Biz buni to'g'rilashimiz kerak edi. O'sishda muammo sizda. O'sishda muammo bo'lgan, da. Chunki boshidan to'g'ri boshlanmagan bo'lgani uchun va shu borasida konsultantimizdan yordam juda ham katta bo'ldi. Bizda o'sha xatolarimiz xattaligini ko'rsatib berdi. O'sha produkt ishlab chiqarishni standartizatsiya qilish главный o'sha asosiy muhim omillardan bittasiligini tushunib yetdik va o'sha konsultantimizning maslahati asosida zagotovochniy center qurdik. Markazlashgan bitta tizim tezroq ishlashiga sabab bo'larmidi yo nima asosiy? Ham tezroq ishlashiga, ham produkt качественный bo'lishiga, chunki sifatli bo'lishiga. Chunki agar bitta etikli oddiy, masalan, pitsani xamirini agar har bir tochkada alohida qilinadigan bo'lsa, tayyorlansa, uni kashfasi har xil chiqadi. Tarmoqli biznesda eng asosiy omillardan bittasi bu standartlashtirish. Masalan, etikli Amerikada yurgan paytimda o'sha Walmart magazinlari bo'lardi. Magazinga kirganingizda har doim chap tarafingizda nima bo'lishini, o'ng tarafingizda nima bo'lishini bilardingiz, to'g'rida nima bo'lishini bilardingiz. Qaysi shaharga borsangiz ham joylashuvi bir xil. O'shaning uchun ko'pchilik o'rgangan joyiga boradi. Komfortni yo'lagi chunki psixologik shablon bo'ladi, ya'ni standart. Odamlar uchun standart muhim. O'sha narsa muhim. Shunga biz o'zimizga maqsad qildik, o'sha va 2017-yil oxirida Zagotovichni sex qildik. O'shandan keyin uje biz ana bundan oldingi bo'lgan muammolarimizga juda ham ko'piga yechim topdik. Chunki biz boshida joylashuvimizning planirovkasi O'zbekistondagi boshqa etikli pizzeriya yoki restoranlarga kirib, o'shalardan ham andaza olib qilingan edi, lekin uje tushunib yetdikki, bu international standartlarga to'g'ri kelmas ekan. Nima beradi u international standart? International standartlarda qanaqa? Masalan, agar Amerikada o'sha katta fast food brendlariga borsangiz, ularda ishlab chiqarish protsesslari standartlashtirilgan. Har bitta ishchining o'zini o'rni bor. Har bitta ishchi turgan joyida futbolga o'xshaydi. O'zini to'ppa-to'g'ri. Kriteriyasi. To'ppa-to'g'ri, shunaqa. O'zini joyidan bir qadamdan ko'p qadam tashlamaydi o'zini ishini qilish uchun. Ya'ni ish unumdorligini oshiradi. Shu narsaga biz katta e'tibor berdik va hozir hamma joylarimizni shu yangi planirovka bo'yicha o'zgartiryapmiz. Bizga ko'rin gaplashganimizda bir qadam qoidasimi, bir qadam bir narsasimi degan edi. Biz komandamizning ichida buni один шаг deb, o'sha bir qadam qoidasi deb nima degani o'sha nomladik. Ishchilarimiz, xodimlarimiz, pitseristlar, ya'ni turgan joyidan bir qadamdan ko'proq qadam tashlamasdan o'zini ishini bajara olishi. Joylashuvni shunday qilishimiz kerak ediki, bizani selimiz shunaqa bo'lgan. Joylashuvni shunday qilaylikki, har bitta ishchimiz bir qadamdan ko'p qadam tashlamasdan o'zini ishini bajara olsin. Nima beradi bu? Unumdorlikni oshiradi. Bu bo'lmasa nima bo'lardi? Bu bo'lmaganida, masalan, aytaylik, kun davomida pik paytlari bo'ladi. Pik paytlari bo'lganda zakaz kech qolishi. Zakaz aytaylik, biz planirovkani o'zgartirishimizdan oldin vaqti kelgan paytlarida zakaz qilingandan keyin 1 soatdan keyin tayyor bo'lgan yoki aytaylik 40 minutdan keyin, Endi zakaz ko'p bo'lgan paytlarida ketma-ketli tiqilib qolish bo'lgan, bir-biriga xalaqit qilish bo'lgan. Endi hozirgi paytda o'sha planirovkani o'zgartirganimizdan keyin unumdorlik ancha oshdi. Ishchilarning unumdorligi va hozirgi paytda, masalan, zakaz pik paytiga chiqqanida ham o'sha aytaylik 10 minut yoki uzoq 15 minut ichida pitsa uje tayyor bo'ladi. O'sha qadamlarni qilgandan keyin 8 tiga chiqolishingiz oson bo'ldimi? O'sha qadamlarni qilganimizdan keyin uje tochkalarimizni yana ko'paytirishda davom etdik. Qancha muddat ichida 2 dan 8 tiga chiqdingizlar? 1.5 yilcha ketdi. 1.5 yil. Demak, birinchi, ikkinchisiga ko'proq vaqtingiz ketadi, tizimga keltirishingizga, muammolarni hal qilishingizga fokusingiz, energiyangiz, bilimingiz kerak bo'ladi. Birinchi o'sha ikkitasini ochganimizda uje biz problemalarimiz qattaligini tushunib oldik. O'sha konsultant bilan maslahatlashib, o'sha problemalarni yechib, keyin uje biznesni rivojlantirishda uje davom etamiz. Farruh, mana siz bizni tomosha qilib turgan muxlislarimiz o'rinli bir savol berishi mumkin. Birinchisini ochishga ketgan pulni qayerdan olishdi? Bu haqida esa kichkina tanaffusdan keyin davom ettiramiz.
birinchi pizzeriyani ochganingizdagi pulni qayerdan oldingiz? O'sha aytganimdek, Amerikada o'qiganimdan keyin 1 yil ishladim PwC da. Amerikada 1 yil ishlaganimdan ortirgan pulimdan ochganmiz. Sir bo'lmasa, men shu savolni hali bermoqchi edim. Sir bo'lmasa, o'sha 1 yillik oylik daromadingiz nech pul edi? O'sha bu odatda yillik maosh haqida. Yillik maosh haqida o'tta kelishiladi. Amerikada o'sha PwC da ishlaganimda yiliga 55 ming dollar oyligim, yillik. Hozir siz o'rningizda bizni ko'rib turgan nimalar, menga 55 ming dollar bo'lsa, pizzeriya ochmasam ham mayli deb ketadigan yoshlarimiz ko'p. Nima degan bo'lardingiz? Nega 55 mingga qolmadingiz? Balki ertaga 100 ming dollar topardingiz shu kompaniya, to'g'rimi? To'g'ri, lekin men boshidan o'zim biznes qilishni xohlaganman va o'sha oylik emas, ko'proq men o'zimni biznesim bo'lishga qiziqardim. Endi mana 8 tagacha chiqquncha shu bittani o'zidan shuncha baraka topib 8 tagacha olib chiqdinglarmi yo yangilarni ochishga yangi mablag'larni qaysi resurslardan jalb qildingiz? Albatta, bunda faqat biznes o'zidan chiqqan foydani o'ziga investitsiya qilingan, lekin bu yetarli emas 8 ta tochka ochish uchun. Akamlar ham moliyaviy tarafdan yordamlashganlar. Ular ham Amerikada o'qib, Amerikada 10 yil davomida ishlaganlar va shu biznesni yuritayotganini ko'rib, keyingi tochkalar ochishga ular ham qiziqish bildirganlar. Ular ishonch bildirishdi sizga. Ishonch bildirgan. Qani. Endi mana qarang, bittani 2 ta qilishdi, 2 tani 8 ta qilishdi. 8 tadan keyin to'xtab qolish niyati bormi yo ularni kelajakdagi bu biznesdan ko'zlagan niyatlari qanaqa degan savol o'rinli tug'iladi. 20-yil yillar oxirigacha 40 ta tochka ochamiz deb o'zimizga maqsad qo'ydik va bu uchun biz franshiza yo'nalishini tanladik. Franshizani tushunadiganlar bor, tushunmaydiganlar bor. Keling, bir qisqacha tushuntirib beraylik, nima degani, nima yo'l bu? Franshiza yo'li, masalan, mana biz investorlar uchun, ya'ni pul tikmoqchi, o'zini biznesini boshlamoqchi bo'lgan odamlar uchun biznesni texnologik protsessini va bizani brendimizni ishlatishi o'sha ruxsatini beradigan yo'lda bu. Yo'lda. Pul tikib biznes qilmoqchi bo'lgan odam uchun, masalan, tayyor biznes bo'ladi va o'shanga pul tikib yurg'izish kerak bo'ladi. Ya'ni biznes odamniki bo'ladi. Aytaylik, mana O'zbekistonda ko'p yoshlar bor. Nima ish qilsammikin, uni qilsammikin, buni qilsammikin, kimnidir qo'lda bor, yana 5-10 ming dollar puli bor. Nima ish qilsammikin, bilmagan narsasiga pul tiksa yeb ketadi. Sizlarni pulga aytaylik, mani o'g'limni 10 ming dollar puli bor, men bu ham pizzeriya ochaman deyapti. O'zi ochgandan ko'ra siz bilan nima qilsam, unga nima yaxshi tomoni bor, sizga nima yaxshi tomoni bor? Birinchi, o'sha unga degan savolingizga javob bermoqchiman. Ularga yaxshi tarafki, ular tayyor уже brendni ishlatyapti, ya'ni reklamaga pul tikmaydi. Reklamaga pul tikmaydi. Endi reklamaga lokalniy reklamaga pul tikiladi, lekin главныйсы уже бренд бор, tayyor brendni, tayyor brendni уже ishlatyapti ular. Va texnologik protsess, mana aytib o'tdim-ku, biz qilgan xatolarimizni va o'sha konsultant, mana ko'p pul tikdilar. Pul tikildi o'sha konsultantga, shu anaqalardan o'tmasdan turib, уже tayyor biznesni, tayyor yechim berasiz. Tayyor yechim bo'ladi ularga. Xo'p, o'rgatasizlarmi? Ularga hamma narsa o'rgatiladi. Va o'sha bo'yicha ular biznes owner, ya'ni o'sha biznesni egasi bo'ladi. Ya'ni agar bir odam o'zi shu biznesni boshidan qilib qilmoqchi bo'lsa, ishlab chiqazadigan food cost deydi, ya'ni o'sha tan narxi, o'sha pizzaning o'zini tan narxi qimmatroq bo'ladi ular uchun. Nimaga? Chunki ularda aytaylik, oddiy misol, xamirni ishlab chiqarish uchun alohida har bitta tochkasi uchun alohida 2 ta odam olishi kerak. Alohida u 2 ta odamni xamirni qilish kerak. Va ularni ish bo'lsa bo'lmasa ta'minlab turish, oylik berish kerak. Oylik berish kerak. Oyligini xarajati bo'ladi bu yerda va o'sha alohida kuxnya, zagatovochniy kuxnya bo'lishi kerak. Unga arendasiga xarajat bo'ladi. Qo'shimcha kvadrat. Undan ham tashqari yana afzalli taraflari franshiza qilishi. Biz o'zimizni primoy import qilamiz hozirgi paytda. Biz O'zbekistonda oldin birinchi ish boshlaganimizda distributordan sotib olardik. Distributordan sotib olganimizda endi o'zingiz hamma biladi, distributor bab ustiga qo'yib, o'zini foydasini qo'yib, keyin sotadi. U foizi ham 15-20% atrofi bo'ladi ko'pincha. Endi bizani biznes modelimiz qanaqa? Mana import qilgan narsamizni sebestoymizdan, tan narxidan sotamiz, ya'ni o'rtadagi distributor yo'q. Aytaylik, pizzada ishlatiladigan o'sha sousi yoki siri, o'sha narsalarni siri endi import qilmoqchimiz, sousi import qilamiz. Shu narsalarni o'rtadagi bo'lgan distributorning foydasi ham o'rtada
obtashalinadi, ya'ni arzonroq, tan narxi arzonroq aylinadi. Narxingiz ham raqobatliroq chiqadi oxirgi xaridor uchun. Ya'ni agar bir odam shu biznesni o'zim qilaman deb turib, distributordan sotib olib, o'zi shu narsani qiladigan bo'lsa, tan narxi qimmatroq bo'ladi, chem bizdan o'zimizdan. O'zbekchasi qilib aytganda chochmaygan. Xarajatlarni chochma qilib bo'lishganda ular ham baraka topadi. Siz ham baraka topasiz, i mijozlarga ham arzonroq aylanadi. Natijada raqobatbardosh va biznesga kirgan odam nisbatan tezroq natijaga chiqishni ham boshlar ekanda moddiy nuqtai nazardan shunaqami? Chunki boshida o'sha xarajati ko'p bo'lmaydi, chunki biz masalan o'sha texnologik protsess hammasini beramiz, brendini beramiz, ishchilarni trening qilib beramiz. To'y konsepsiyasi bu yerda podключ. Podключ. Masalan, kimdir puli bor, mana shu sohada biznes qilmoqchiman. Mana sizga yechim. Nech pul kirish kerak? Masalan, mana bo'sh pulim bor. Nech pul tikishim kerak? Men bitta yangi mana 40 ta tochka ochmoqchisiz. Qo'shimcha yangi tochka qilaman desam. Tochkalarimizdan har xil formati bor. Faqat dastavkaga ishlaydigan tochka qilish mumkin yoki alohida masalan o'tiradigan joylari bilan qilish mumkin. Oilaviy xarajati 10 mingdan 30 ming dollargacha bo'ladi. Mashina kamroq olib birinchi investitsiya qilar. Demak, u qanchada o'zini pulini oqlashga chiqadi? Endi tadbirkor shu qiziqtiradi. 10 ming tikdim mayli. Nech pul daromad topaman oyiga degan savol bor-ku mana. Keling, bu savolingizga javobni necha yilda deb aytmaylik, chunki bu noto'g'ri bo'lib qolishi mumkin, chunki hamma biznes ham bir xilda, bir xil tempda o'sadi yoki savdosi imonda mana-mancha bo'ladi deb aytish qiyin. Lekin protsent bo'yicha gaplashsak bo'ladi. Aytaylik, masalan, оборотidan 15-20% prebili bo'ladi. U yog'i o'sha savdo xarajatidan keyin 15-20% demak, investori shuncha pul ko'rishi. Endi u ham nima? U ham agar o'sha savdosi standartni uruvinda bo'lsa. Men endi yana bir nimalarning tarafini olgan holda yangi hamkorlik mana shu suhbatdan keyin qiziqishi ortgan. Inson ko'ynimdan o'tdi degan odam sifatida savol tug'ilishi mumkin. Men masalan deylik 10 ming, 20 ming bor, ya'ni 30 ming pulni tikaman. Mayli, оборотini oshish uchun qaysi reklama xarajatlarini o'zim ko'tarishim kerak, bulardan ko'ra suvdan o'tib ketish uchun. Qaysi reklama xarajatlari boyiga bosh ofis taraflama qoplanadi? I marketing kommunikatsiyalarini tezroq qachon menga 10 so'mlik byudjetni reklama qilib aytinglar Chilonzorda yoki deylik Samarqandda yoki Buxoroda bular ajratar ekan demaslik uchun tezroq daromad olish manfaatim bor. Shu psixologiyaga javob, savollarga javob topildimi yo'qmi? Topilgan. Bu marketing o'sha chet el tajribasidan kelib chiqib, franchise, ya'ni o'sha shu biznesga tikmoqchi bo'lgan, franchizani olmoqchi bo'lgan odammi, lokalni marketing boshqa, o'sha globalni marketing boshqa. Ya'ni lokalni marketingi bo'yicha o'sha franchizani olgan odamga alohida anaqa ajratib beriladi. Byudjet. Byudjet emas, mana karta bo'yicha chizib beriladi uning zonasi. O'sha zonani ichida marketing bo'yicha franchiza olgan odam javobgar. Chunki o'sha zonani ichida qanchalik marketing kuchli qilsa, o'sha odamga manfaati bo'ladi. Общий маркетинг бойынша, мәсәлән, әйтәйле, оша телевизорда реклама кылыш, Худо халысы уни ям юлга қоймоқчымыз, яки әйтәйле, веб-сайт, яки оша Telegram bot, приложение, шунга охшаган нәрсәләрне оша главный офис томонидан кылып берилә. Шунда ям барбан концепция бер хил кетиш керек. Мен Чилонзорда өзимче яңа дизайнда кыла алмыйм. Йо, йо, йо. Дизайнны, технологический процессны menyuni, nimalar sotilishini hammasini bizning tarafdan beriladi. Bizni ko'pchilik yoshlar tomosha qilib turibdi. Siz mayli o'zingiz sohangizda bir narsa qilsangiz, kimdir o'ziga franchiza degan yo'li bor ekan. Mana bizanikilar uchun innovatsion bo'lgan yo'l aslida Amerikada McDonald's bo'ladimi, boshqa brendlar bo'ladimi, 50 yildan beri bu yo'lni qilgan. Biz Amerikani ochishimiz shart emas, bor tajribasini olib kel, mana shu yerda yo'lga qo'yib mashtab bo'ladigan ishlarni qilgin. O'zbekiston sharoitida bo'lmaydi-da degandan ko'ra, mana men kecha siz bilan gaplashdim, bugun keling, shuni oddiy o'zbek tilida tushuntirib beraylik degan fikr paydo bo'lganligi uchun siz bilan yoritayapmiz. O'rinli savol paydo bo'ladiki, hali 7 ta, 8 ta, 10 ta, 50 ta tochkalar ko'paygandan keyin qaysi xatoni ochish jarayonida yo'l qo'yish kerak emas hamkoringiz? Siz menga aytganingizda men bu yo'ldan borma, pulingni tiksang ham bu joyda tochka ochma, bu joyda och deganga o'xshagan qanaqa tajribalar bilan bo'lishasizlar? Sizlar talablar bormi asosiy talablar? Tavsiyalar, talablar, chunki galavnoy ofis meni muvaffaqiyatimga
sherik, mani muvaffaqiyatimdan manfaatdor degan savolga javob topishi mumkin. Maqsad franchayzi va franchayzerlarning psixologiyasini tushunmoqchi yoshlarimiz. Balki men biznes ochsam pulimni topganim bilan tajriba topa olmas ekanman. A tajribasizligim bor pulimni yo'qotishga olib keladi degan fikr o'tadi. Scale bo'ladi agar franchayza qilib ishlaydigan bo'lsa, chunki economies of scale nima? O'sha effect masshtabi, ya'ni nimaniki ko'p ishlab chiqazadigan bo'lsa, o'sha har bitta tan narxi tushib boradi, shunchalik arzonroq bo'ladi. O'shanga franchiza qilmoqchi bo'lgan odamlar uchun yaxshi tarafki, aytaylik, o'sha ishlatiladigan ingredientlarni bizdan sotib oladi. Biz uni o'sha sebestoimistda sotamiz. Bizani franchiza modelimizni o'sha sotilayotgan ingredientlardan pul qilish emas. Bizda o'sha abarotidan bo'lgan ma'lum bir protsenti bor, o'shani olinadi. Lekin ingredientlarni o'zini sebestoimistda sotiladi. Bitta qilib aytadigan bo'lsak, franchiza bu biznes sherikligining o'ziga xos yangicha ko'rinishi. To'ppa to'g'ri. Shunaqa. Yana plus taraflaridan biznes qilmoqchi bo'lgan odamlar uchun sotib oladigan ingredientlari nega arzonroq tushadi degan masalan qiziqish bo'lishi mumkin. Chunki bizda o'sha aytganimdek konsultantimiz Tom Neyman bilan maslahatlashib, pitsada ishlatiladigan xamirni производствосын автоматизация қылды. Оша оборудованиелер сатып алды. Әтейлі оша ұн ва суыны қошады адам ішчілі ва бұяғы қамасы автоматический процесс. Бұ нымы береді бізеге? Бізеге бұ біріншіден сұфатты яқшыра чықшыге ва алдыңгі пайды әтейлі шу объемге, масалан, 10-ті ішчі ішілеген бұсы, шу хамыр ішіліп чықадышге. Хазіргі пайды 3-ті доны адам бұзығам етеді. Яғни нархы, тан нархы чүші башлығатты бұдды. Yana plus taraflaridan o'sha hozirgi paytda biz import ingredientlarini ishlatamiz, sir va sous. O'shalarni hozir biz o'zimiz birinchi qo'l bo'lib o'zimiz import qilamiz. U yerda ham o'sha tejash bo'ladi, chunki agar biz o'zimizdan sebestoimistda oladigan bo'lsa, arzonroq chem o'sha distributordan uni sotib olgandan, chunki distributor ham olib kelgan importni tovarni ustida 15-20% babi foydasini qo'ygan bo'ladi. 2025-yil, 2030-yilda siz bilan suhbat qilamiz. Orqaga qarab mana bunaqa natijalarga erishishimni orzu qilgandim. Bugun shu natijada o'tiribman degan orzularingiz bormi? 5 yildan keyin, 10 yildan keyingi Farruh yoki 10 yildan keyingi boshlagan loyihani mana bunaqa kunlarni orzu qilaman degan. Hozirgi paytda o'zimizga maqsad qilib qo'yganimiz o'sha 2020-yil oxirigacha, chunki franchiza modelini o'zi yaqinda biz tanladik. O'sha bo'yicha xudo xolisa 2020-yil oxirigacha 40 ta tochka ochish maqsadimiz. Keyinchalik yana ham shu tochkalarimizni ko'paytirib, shuni rivojlantirish maqsad qilib qo'yganmiz o'zimizga. Nimaga o'zingizlar shuni hammasini ochishni yo'lini tanlamadinglar? Nimaga franchiza yo'lini tanladinglar? Men qo'shimcha savol beray, o'zingizlar ochsangiz ko'proq daromad qilasizmi franchayzi berganingizdan? Yo'q, o'zimiz ochsak, конечно, ko'proq foyda qilamiz, chunki biznes o'zimizniki bo'ladi. Franchayza orqali bo'ladigan bo'lsa, o'sha abarotidan ma'lum bir protsent. Ular ko'proq foyda qiladi. Ular foydani ko'proq. Unda nimaga bu mana Hasan aka bergan savol bu yo'ldan ketmoqchisizlar? Chunki biznesda bilasizmi, biznes yaxshi rivojlanishi uchun har xil omillari bor. Shulardan bittasi yaxshi bir kuchli produktingiz bo'lish kerak va bozorga o'z vaqtida kirishingiz kerak. Biz bozorga o'z vaqtida kirishimizni yo'llaridan biri qanaqa franchiza deb topdik, chunki 40 ta tochkani 2020-yil oxirigacha ochish bu katta kapital talab qiladi. O'zimiz ochishimiz qiyin masala, chunki o'sha kapital tarafidan ham imkonimiz sheriklar bilan ishlab baraka topadiganlar bor. Lekin sheriklar bilan ishlab men maza qilmadim degan holatlarni guvohi bo'lamiz. Qanaqa sheriklar muvaffaqiyat omili, qanaqa sheriklar mag'lubiyat omili bo'lishi mumkin? Qaysi sheriklarni o'zingizlarning sheriklar safida ko'rish xohlamasdingiz? Yaxshi savol. Sheriklar safida ko'rishni xohlamaganlarimiz emas. Keling, o'sha ko'rishni xohlaganlarimiz haqida gapirsak, sheriklar sifatida biz o'zida qiziqish bo'lgan, shu narsaga qiziqib, o'sha narsani rivojlantirishga o'zini hissasini qo'shmoqchi bo'lgan odamlar o'zida shu narsaga energiya topa olgan sheriklar bo'lishini xohlaymiz. Faqat pul bo'lib bo'ldi, mana shu biznesni mana franchiza sotib olaman, bo'ldi, o'zi yurib ketadi emas, o'sha narsaga o'zi e'tibor berib, shu narsaga qiziqadigan
خب فقط پول تیکیب قویسی اوزی یورمیدم؟ اینده فقط پول تیکیب قویگنده که اونو بابرگیم باشده اوشه ریلیس که قویب قویش چون کریلی منیجرلارن آلش کری توغره آدملارن تلش کری اینده بونه فقط بیزنس صفاته ده کورسیم بولده اینده اونی چون بیت یخش منیجر آبتروب فرانشیز آبتروب مثلا توچکلارن کپایترش ویم وریان نو بز اوزموز چون حاضر که پایت کچکین فیرمه bo'lib endi rivojlanayotgan kompaniya sifatida o'sha o'zida ham qiziqishi bo'lgan sheriklar xolimiz uchun chunki endi aytganimdek biz ham masalan unaqa katta yillik o'pitga ega emasmiz franshizadan yaxshi taraflaridan yana bittasi nimaki innovatsiya masalan o'sha biz bilan ishlayotgan franchayzilar ham o'zidan qanaqadir innovatsiya bilan chiqishi mumkin mana bu narsani qilsak mana bunaqa bo'lar balki degan g'oyalar bilan shunaqa bozor talablarini sizlardan ko'ra yaxshiroq bilishim mumkin. Endi o'sha lokalni marketda bizlardan yaxshiroq bilgan. Hop, pitsani yoniga shashlik sotsak zo'r bo'lar ekan desa innovatsiya kiradimi? Yo'q. Именно mana shu yo'nalishda, shu yo'nalishni rivojlantirishga agar o'zini hissasi marketing fikrlari, o'ziga yarasha bir g'oyalar demoqchisiz-da? Farruh, nimaga sizlar o'zingizlar dunyo tajribasiga ega bo'lgan kompaniyani franshizasi bilan kirmadinglar? Chunki dunyo tajribasiga ega bo'lgan franshizani sotib olib O'zbekistonga olib kirish bu juda ham qimmat. Bu narsa uchun katta investitsiya kerak bo'ladi. Qimmat qanaqa mablag' masalan, Pizza Hut'ni O'zbekistonga olib kirish uchun necha pul vhodnoy bilet? Endi men Papa John's misolida aytishim mumkin. Papa John'sda milliondan yuqori. Million dollar bo'lsa pizzeriya qilasiz. Million dollardan yuqorida. To есть faqat 1 million bilan emas menimcha. Farruh haqiqatan ko'pchilik muxlislarimizga savol bo'ladiki, shu insonni biznesda eng qimmatga tushgan darsi nimadan iborat bo'lgan? Shu haqda aytib bering. Eng qimmatga tushgan xatoimiz bu o'sha biznesni boshida boshlayotganda yetarli o'pit bilan boshlamaganimiz. Yetarli o'pitsiz boshlab qanchaga aylangan? Xato narx. Mana konsultantimiz bilan gaplashib, planirovkasini o'zgartirdik, oborudnyalarimizni o'zgartirdik. Oborudnyalarimiz shu internatsional standartlarga javob bermas edi. Narxi 300 millionlar atrofida bo'lgan. Xatoimiz 300 million so'mga aylangan. Demak, hozir siz bilan ishlagan inson 300 million pul yo'qotmay, sizlikka yaxshigina imkoniyat degan. Mana zo'r narsa. Agar boshidan boshlamoqchi bo'lgan odam shu xatolarni kamida chetlab o'tish ilojisi bo'ladi. Haqiqatan juda chiroyli mavzu bo'ldi. Franchising mavzusi yurtdoshlar uchun yangi mavzu. Men o'ylaymanki, bu mavzuni siz bilan va mehmonlarimiz bilan hali ko'plab yoritish imkoni bo'ladi. Bugun bizning ko'rsatuvimiz oxirlashib qolganini inobat ko'rgan holda ko'rsatuvimizda an'anasi bor. Tilaklar va istaklar kitobida o'zingiz istaklaringizni qoldirasiz. Ki bugungi ko'rsatuvimiz ham bir ko'ngil to'ladigan ko'rsatuvlar safidan joy oladi. Sababi bugungi siz bilan yoritgan mavzuimiz bu marketing fanini o'rganayotgan ko'plab yoshlarimiz, ukalarimiz uchun o'ziga yarasha yaxshi bir case study vazifasini ham bajara oladigan, ayniqsa franchising mavzusi uchun bir yaxshi mavzu bo'ladi degan yaxshi niyatdamiz. Kelganingiz uchun katta rahmat. Men o'ylaymanki, bu siz bilan bo'lgan suhbatimiz birinchisi va oxirgisi emas, chunki hali biz birgaligida Hasan akam bilan umuman muxlislarimiz bilan Belisimoni tarixini kuzatamiz. 40-chi franchayzing nuqtangizni ochganingizda ham bir qarab ochdingizmi yoki ochmadingizmi degan savolga birga javob topamiz degan yaxshi niyatimiz bor. Lekin shunga qaramasdan har bir kelgan mehmonimizga biz albatta sovg'amiz bor. Bugun bu sovg'ani sizga ham ulashamiz. Rahmat. Mana bu yerda M-Factor ko'rsatuvining eng oldi, eng zo'r mavzulari yig'ilgan bir komplektni bugun sizga sovg'a qilamiz. Har birida mehmonlarimizni ham video ham audio formatdagi chiqishlari bo'lgan sizni kutubxonangizda albatta ham o'zingiz uchun ham xodimlaringiz uchun yaxshi bir sovg'a bo'ladi. Bizani ko'rsatuvga kelganingizda eslatib turadigan bir sovg'amiz bor, uni ham sizga
taqdim qilamiz. Toshkent telekanali hamda Infaktor ko'rsatuvidan yaxshi fikrlaringiz, g'oyalaringiz yozganda va chiroyli kofe ichganda bizlarni eslatib turadi. Rahmat, katakon. Shu ko'rsatuvga chiqish o'zimni orzuim bo'lgan edi. Mana yaqinda chaqirdinglar, rahmat taklifingiz uchun. Bu yoshlar uchun juda ham katta maktab bo'ladi deb o'ylayman, Infaktor loyihasi. Chunki ko'pchilik shu biznesdan o'tgan yoki o'sha optidan kelib chiqqan holda qilgan xatolari yoki erishgan muvaffaqiyatlarini yoshlar o'rganib, kerak bo'lsa o'sha xatolarni takrorlamasdan yoki muvaffaqiyat uchun qilingan etaplar nimada bo'lgan, o'shalarni o'rganishga katta imkon beradi. İmkan beradi. Aziz yurtdoshlar, Infaktor loyihasi Toshkent telekanali bilan bir qatorda ijtimoiy tarmoqlarda Instagram, Facebook, Telegram, Mover, YouTube kanallarda ham sahifalarga obuna bo'ling. O'z yaqinlaringizga, do'stlaringizga bizlarning kanallar bilan ulashishni unutmang. Yaxshilikni bir-birimizga ilinishda davom etaylik. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat.